Assalomu alaykum. Har kungi narxlar bilan bizning kanal orqali tanishib borishingiz mumkin. Bizning kanal ishonchli, uzoq yillardan buyon O'zbekiston xalqiga xizmat qilib kelayotgan, O'zbekiston bo'yicha eng ko'p dostavka qilayotgan bizni ta'rifimiz haqida bitta pochtalardan so'rasalaringiz ham bo'ladi. Biz har bir mijozni ustida qat'iyat bilan ishlovchi eng ishonchli magazinlardan biri bo'lamiz. Bizda har kuni 100 dan ortiq smartfonlar ideal variantlari kirib keladi. Bunaqa imkoniyat hali O'zbekistonda hech qaysi magazinda mavjud emas. Biz sizga shunaqangi kuchli imkoniyatlarni S20 Fan Edition, Galaxy fanatlarini dual sim kaltali variantdagi eksklyuziv modeli $195 ga, Honor X7D modelimiz, yangi avlod smartfon. Bu 6500 amperli batareya bilan 2 kun ishlash qobiliyatiga ega, IP65 360 gradusdagi himoya dashtasi bilan jihozlangan. $160 ga $220 smartfon 8256 li. Bizda noyob limited edition modellar Raking Car. Bu eksklyuzivniy Note 40 Pro chegirma narxda $225 ga, $400 ga yaqin turadi. Bizda nafaqat smartfon, balkim iWatch soatlarning eng so'nggi modellari bor. iWatch Series 10 bundan tovush chiqadi. Bu Jet Black rangda bo'ladi, zamonaviy uslubga ega bo'ladi. Narxi esa chegirma narxda $290 evaziga. i6 modelimizni yangi varianti $310 evaziga. A34 modelimizni ideal yangi varianti $160 evaziga. iPhone 11 modelimizni 64-96% li $259 ga, korobka dokumentlari katta korobkada originalniy varianti va ultra slim korobkada 128 tali $269 ga. Narxlar arzon, sifat esa o'ta yuqori. Biz sizga iPhone 6 Pro ning natural rangi, o'sha mashhur eng qimmat rangini $905 ga 256 lisini taklif etaman. Narxlar super skidkada. iPhone 12 Pro ning eSIMlargacha o'tgan 92% li 128 tali $375 ga siz aynan shunaqa korobkali eSIM o'tgan 92 lisini butun O'zbekiston bo'yicha topa olmasligingizga qo'rqmasdan kafolat bera olaman. Bizda natural titanium rangda, bizda ultra imkoniyatlar eshigi. Biz sizga eng qulay narxda S22 Ultra'ni $720 ga 256 li, $750 ga 512 tali variantini taklif etaman. Katta assortimentlarimiz bor. 22 Ultra'ni yangi variantini $440 qilib beraman va A- bu ham yangi varianti $420 ga. iPhone 12 Pro 128-96 $519 ga, iPhone 14 Pro ni 128-86 yangida $585 ga, gold rangda 128-85% esa $595 ni tashkil etmoqda. iPhone 13 Pro 128-98% esa $410 ga, 12 Pro 128-93% esa $365 ga, iPhone 11 64-93 eSIM gacha o'tgan Galaxy S25 Plus modelimiz. Na katta, na kichik bo'lgan, har bir inson uchun birdek mavzu kela oladigan. Kuni kecha S25 ni 730 sotgan edik. Bugun esa 25 Plus ni 12 256 li variantini taklif etamiz. Yorqin sariq rangda 64-94 haqiqiy ideal $259, $255 qilib berishga tayyormiz. iPhone 13 120 e'tibor berasizlar. 512 tali 88% batareykali 128 tali 84% batareykali degan $385 ga. 128-83% li iPhone 4 $435 ga. iPhone 13 narxida iPhone 4, iPhone XS 64-100% lisi $196 ga. 13 Pro Max ni e'tibor bering, 620-630 bo'layotgan model. Amerika regionida ideal holatda 128-91% li, narxi esa chegirmada $570 ga. $430 ga 128-93% li iPhone 12 Pro Max. Flip 6 narxi $600 dan qimmat turuvchi eksklyuziv modelni aynan hozir $480 ga qaraydi. Aynan mana shu rangni ishlatganman, o'ta bagati narsa. $120 ga Note 10 Pro 8 ga 128 tali S20 Fan Edition modellarimiz. Note 10 Pro'imiz $105 ga ideal faqat chexolda turgan 8256 li $205 ga 13 Lite. Yangi ishlatilmagan, faqatgina korobkasiz kelgan A36 ning yangisini 360 qilib beraman. 380 qilib beraman, ya'ni hurmat 280 qilib beraman hurmatli obunachilar. Yangisi 320-330 turadi. Kun davomida biz sizga shunaqangi ajoyib smartfonlarni taklif etar ekanmiz. Bizda yangi S25 Ultra'larda ham 1 dan qo'ydik, 1 yillik kafolatlisini va i6 lar mana hammasida 1 yillik kafolati mavjud. Bizda iPhone 7 Pro'lar va Honor'ning eng so'nggi modellarining katta assortimenti bor. Bemalol kelib xaridni amalga oshirishingizni so'rab qolamiz.